İşte farzandınız var. Farzandım yok. Farzandınız yok mu? Turmuş ortağım var. Onun dörtte balları var. Sizden kim turmuş kurdular? Şuna kal mı? Kurdum. Yani yaşayayım ben de. Ben bir farzandım bu zaman yaşayayım ben de. Hop gitip o gel. Assalomu alaykum. Har bir ayol baxtli bo'lishni va farzandli bo'lishni istaydi. Ammo oramizda orzusiga yetmagan ayollar qancha. Biz ana shunday ayollarni izlaymiz va ularni baxtli qilishga harakat qilamiz. Efirda Ayol Brilliant ko'rsatuvi. Biz bilan birga bo'ling. Azizlar, mana biz xavfsizlik remellarini taqqan holda yo'lga chiqdik. Navbatdagi Ayol Brilliant ko'rsatuvining bosh qahramonini siz azizlar bilan birgalikda izlaymiz. Hozir boradigan manzilimiz bu bozor. Bejizga onang bozor, otang bozor deb aytishmagan, shu uchun biz ushbu loyihamizni bozorga bag'ishlab qildik. Chunki bozorda ayollar, odamlar gavjum. Bizga esa aynan yuragida o'ti bor, mehrli va mehnatkash ayollar kerak. Siz azizlar juda ham yaxshi bilasiz bizni loyihamizga munosib ayol qanday ekanini. Jarayonni esa biz bilan birgalikda kuzating. Ana, ob-havo juda ham yaxshi. Biz esa Ayol Brilliant ko'rsatuvining navbatdagi qahramonini hozir mana shu Yunusobod bozoridan izlashga ahd qildik. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Biz Milliy telekanaldan keldik. Sizmisiz, xola? Rahmat. Bechmisiz? Ayol Brilliant ko'rsatuvini ko'rganmisiz? Mana shu ko'rsatuvdan biz hozir kelib ayollarni qidirishga ahd qildik. Yaxshi qilmizmi? Qaysi ayolni biz tanlasak juda ham yaxshi bo'ladi deb o'ylaysiz? Sizning fikringiz bormi? O'zingiz dugonalaringiz orasidan tavsiya bera olasizmi? Qanaqa fikrdasiz? Tuxum sotib o'tirishibdi ayollar. Un, un, yog' sotishyapti. Hammasi tirikchilikka chiqqandek bola chaqasini boqaman. Siz har doim anaqalaringizni ko'raman. Ko'rasizmi loyihamizni? Har safar ko'raman. Mana shunaqa oilani boqadigan fidoi, mehnatkash, yuragida dardi bor ayollar ko'p, to'g'rimi hozir jamiyatda? Kimdan tavsiya qilgan bo'lardingiz? Falonchini deb aytolmayman. Hammasi mana shu tirikchilikda yuribdi-ku. Hammasi yaxshi? Hammasi yaxshi. Hozir endi unda bir aylanib chiqaman. Mayli. Assalomu alaykum, xola, yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Sog'ligingiz yaxshimi? Rahmat, biz Ayol Brilliant ko'rsatuvidan keldik. Ko'rganmisiz loyihamizni? Ko'rganman. Qaysi sonlarni ko'rgansiz? Hammasini ko'raman. Hammasini? Kimni tavsiya qilgan bo'lardingiz mana shu Ayol Brilliant ko'rsatuviga chiqishga munosib bo'lishadi? Oshxonaga boring, oshxonada bor. Ularni qarang, yaltirashini qarang. Yiltirab-yiltirab ko'zlarni quvontirib turibdi. Assalomu alaykum, xola, yaxshimisiz, xormi? Yaxshimisiz. Sizmisiz, nima qilyapsiz? Charchamayman. Sabzlarni to'g'rab, tayyor qilib sotasiz menimcha? Osh markazlarga to'g'rayman. Tayyor to'g'rab yuborasiz. Baribir qish kelganda sovuqda zaxot o'tmaydimi oyog'ingizdan? Qani, endi ilojimiz yo'q, yashash uchun kurash, mana-mana. Necha puldan tuxum? Necha tuxum? Sotiladimi bu tuxum? Yoki olib ketaversak bo'ladimi bu tuxumlarni? Bepul shekilli. Bepulga o'xshayapti hozir. Berkinib o'yizga yomon qilyapsiz, battar qilaman. Yaxshimisiz, ismingiz nima? Sayyora. Sayyora, nimaga berkinyapsiz? Uyalasizmi? Nima, mahalladan yoki qarindosh urug'dan, ha? Yo'q. Nimaga, ishingiz yaxshi-ku? Savdo sotiq. Nimasi yomon? Bizni Ayol Brilliant ko'rsatuvimizni ko'rganmisiz? Ha, ko'rganman. Qaysi sonlar yoqadi sizga? Hammasi. Hammasi yoqadimi? Sizgacha assalomu alaykum. Ha, hammasi yoqadi. Qaysi sonlari sizga yodingizda qolgan? Soda zavodmi? Ha, zavodga borgandik. Ishlab chiqarishga. Keyin bitta hamma sonni ko'raman, hammasi yoqadi. Hammasi yoqadi sizga. Mana shu loyihamizga sizni qahramon qilib tanlasak rozi bo'lasizmi? Yo'q. Nega? Zo'r-ku. Chiroyli libosni tikib beraman, eskizni chizaman, imijingizni o'zgartiramiz, stilistlar, vizajistlar hammasi atrofingizda girdi kapalak bo'ladi. Keyin uni ustiga sizga ajoyib sovg'alar, gullar, restoranlar, syurprizlar. Voy, Nafisaxon chiqdi, tuxumchimisiz? Yo'q, yo'q, guruchchiman. Guruchchi Nafisaxon Ayol Brilliant ko'rsatuvda chiqdi, Milliy telekanalda deyishadi. Chiqavering. Xo'jayin. Xo'jayingizmi? Siz xo'jayinlarmisiz? Ha.
Ayolingizni agar qahramon qilib tanlasak rozi bo'larmidingiz? Albatta. Rozi bo'lardingiz, a? Rozi bo'lardingiz. Bo'ldi. Bizda hozir 3ta variant bor. Mana shu 3ta variantni hozir ovozga qo'yamiz. Balki sizni oldingizga qaytarman. Bo'ldi. Rozisiz, lekin qochib ketmang lekin. Yo'q, qochmayman. Shu yerdasiz. Bo'lib ketdi. Mana bu yerda osh bor ekan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bezovta qilmadimmi, yaxshimisiz? Rahmat. Milliy telekanaldan keldim. Ayol birlan ko'rsatuvdan. Siz mana shu yerda ishlaysizmi? Yo'q. Ha. Men gaplasha olmayman, xafa bo'lmang. Nega? Kim gaplasha oladi? Kim gaplashadi? Ha, xo'jayinizga xabarlayman. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Siz gaplasha olasizmi? Nega savolga javob bera olmaysizmi? Bozor deb qo'yibdi bu yerni. Assalomu alaykum. Qala yaxshimisiz? Siz qanaqa yaxshi ayolmisiz? Yaxshi. Yaxshi ayolmisiz? Nega yig'layapsiz? Bilmayman o'zim. Hayajonlanib ketibman sizni ko'rib. Zo'r ayol ekansiz a. Qarang, juda qabul bo'ldim. Xursand bo'lardim lekin. Bo'larmidingiz? Qarang, mana oldingizga keldim. Qizimsiz? Nima ish qilasiz bu yerda? Oshpazman. Oshpazmisiz? Necha yildan beri mana shu sohada ishlaysiz? Men o'zim 20 yildan beri ishlayman. 20 yildan beri faqat bu yerda ishlamas edim. Bu yerda hozir bir 6 oycha bo'ldi ishlayotganimga. Nega parvozda ishlaganman? Sizlarni ham mijozlar ko'p-ku hozir, to'g'rimi? Shoshib turibsiz, lekin savolimga javob beryapsiz-a? Ha, yetkazib. Rahmat kattakon. Yaxshi qo'llab-quvvatlashasiz. Bitta quchoqlab qo'yasiz. Sağ bo'ling. Yo, yo, sizga yo'q. Sağ bo'ling. Xursand, xursand bo'lardim. Ayniqsa tundan. Sağ bo'lsin. Filmingizni haligacha ko'raman. Ayol brilliant ko'rsatuvini qaysi son yoqqan sizga? Ayol brilliantni sizlar nima deydi, go'zal qilib qo'yishinglar. Ayollarni. Go'zal qilib qo'yishingiz. Ismingiz nima sizlar? Dora. U narigi yerda Dildora opa degan ayol bor, deyishgan. Sizmi siz o'sha? Siz mana shu loyihamizga qahramon qilib tanlasak nima degan bo'lardingiz? O'zingiz shuni ma'qul ko'ribsiz. Rozimisiz? Roziman. Aka, uzr, men bu tijorat biznesingizga xalaqit qilmasam, men savol bersam maylimi? Qo'rqib qoldim men ana boyiga ayolga savol berganimdan beri yuragim ushab qoldim. Mana shu ayolni olib ketsam nima degan bo'lardingiz? Rozimisiz? Rozimiz, olib keting. Bir chiqaring, chiqaring. Kelmaydi nega? Har ko'raman men. Kechami o'tgan kuni ko'rdim, eshitirishdi, ha. Qiz, haligi nimaga bordingiz? Qayerdir zavodgami, nimagami? Olib keting, biz ham yaxshi. Olamiz, men sizni qolaman-ku. Bunaqangi ishlar o'zimizga ham kerak-ku, qayerga olib ketasan? Olib ketsam bo'larmikan? Yo'q, ruxsat bermaymiz. Bunday ayolni biz yeb. O'z idish toyib adalami yoki ovqat tuzadilami? Nima ish qiladi? Bularning ishimiz mantish. O, manti pishirasizmi, xola? Ha, buni o'tqoniga qo'yinglar. O'zimiz ardoqlab olib yuramiz bu oxiriga. Dildoraxon mantilari endi ayol bilan ko'rsatuvda chiqarkan. Janlaringiz sog' bo'lsin. Bu mantini bitta ko'rsak bo'ladimi? Mazasidan ham ko'rishga bir qiziqib qoldim. Qani ko'ringchi, mana bu yerda osh bor ekan. Ush bermasanglar, agar kirsam bo'ladimi, ishqilib? Qani ko'ringchi, mana manti. Bu qaytma sho'rva. Mana bo'ladi. Sho'ray qilamiz. Nohat sho'ray, ana nohat sho'ray. Mana bitta osh qilamiz. Ha, zo'r-ku. Mana shu ishda qozonga buzamiz. Bu mantini dumbasi yo'qmi? Ichida yo'q. Bu dumba deyilmaydi, shunaqa bir go'zal narsa. Endi dumba bo'lsa ham yaxshi. Mantini ketdi. Sen buni yeb ko'rasan. Voy, ala. Ismingiz nima, aka? Endi yig'lamang endi. Murod dada, Murod. Manti yeb oling. Murod dada. Murod dada. Bitta go'zal qo'shib bering. Murod dadaning mantilaridan. Olinglar, olinglar, olib qolinglar Murod dadaning mantilaridan. Nima derdi? Olib qolinglar, yeb qolinglar dermadi? Olinglar, olinglar, osh bo'lsin, osh bo'lsin. Ha, olinglar, olinglar, osh bo'lsin. Ushlab turing sizni. Hoppa. Boshlovchilik qilib turingungacha. Bo'ldi. Nimadan boshlaydik? Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Ayol bilan ko'rsatuvga xush kelibsiz. Ayol bilan ko'rsatuvga. Ayol brilliant. Ayol brilliant ko'rsatuviga xush kelibsiz. Xush kelibsiz. Osh bo'lsin, oling. Bittan joningiz bor. Brilliant. Ko'rsatuvga brilliant qizlarsiz. Qarang, mana go'zalligini. Va shuni ayting, bitta siz aytdingiz brilliant deb. Qarasin bu go'zallar. Rahmat, rahmat. Ishonib yuraveramiz endi biz shu sizlarni ko'rib. Bu chiqdi ham. Juda mazali ekan. Osh bo'lsin. Yoqdi menga. Tanyoning sog' bo'lsin. Bu oxirgacha yurdimi? Yemasam ma'lum oxirgacha? Yo'q, osh bo'lsin, osh bo'lsin. Mashinani yeb qo'yaman. Bir kelib qolsin. Yo'q, yo'q, oshmayman. Zo'r ekan. Nolades. O'z tanish ko'rmayapti, faqat katta ko'rgan ekanman. Kim kinolarda ko'rgan? Kinoda tundan tonggacha deb. Aa, va banan bolasi. Vatan joni sog' bo'lsin, xo'sh aka. O'sha qizman. Bananchi bolam yaxshimi? Hmm, yaxshi. Galdelari yuribdi. Yo, ali shuni soqdimi? Yaxshi yuribdilar, ancha bo'l ko'rmaganimga. Salom aytib qo'yaman, qab ko'rsam.
Xolam olib ketsam bo'ladimi? Olib ketavering. Ruxsat bering o'zami. Qanchaga? Shu bugun band qilamiz, keyin oradan 2-3 kundan keyin yana bir marta band qilamiz. Chunki libos bitish kerak, bu libos bitgandan keyin. Shuning uchun ruxsat beramiz. Rozi bo'lasiz. Buni ham o'zgartirasizlar-da shunda. Albatta. Gap yo'q, gap. Bo'ldi, bo'ldi mana. Zo'r chapan odamlar ekansizlar. Ruxsat beramiz. Rahmat, yoqdi. Hammasi yoqdi. Taom ham yoqdi. Chapon sanda to'ppisi bilan. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi. Taom ham yoqdi va insonlari ham yoqdi, oshpazlari ham. Rahmat. Ketdik bo'lmasam? Bo'ldi, otlan. Sog' bo'ling. Xola, rozimisiz olib ketyapman? Bo'ldi, rozi. Keyingi safar siz olib ketaman. Rahmat. Sog' bo'ling, charchamang. Ha. Brilliant ayol qiling. Yo, oylik bo'ldi, tiyilmaydi hamma. Oylik tiyilmaydi-da? Chiroyli qilib, yasam turib. Rahmat. Ko'ylaklarni chiroyli sanab. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Xavotirlanmang. Olib kelib berasiz. Sog' bo'ling. Olib kelib beramiz. O'zingizni bizni aziz tomoshabinlarimizga tanishtirib o'ting. Ismingiz Dildora opa, qolgani endi yoshingiz. 69-yilda tug'ilganman, yoshim 51 da. 51. Shu oshxonada ishlab yuraman. Ovqat qilaman. Farzandim yo'q. Farzandingiz yo'qmi? Uzr so'rayman, endi men bilmaganim uchun har doim savol beraman baribir. Turmush o'rtog'ingiz bormi? Yo'q. Turmushga chiqmaganman demak faqat. Chiqqanman, farzandim. Dildora opa, keling bizga bir boshdan gapirib bersangiz. Turmushga chiqqanman 88-yil. Yashadik, 10 yil yashadik. Farzand bo'lmagandan keyin ajrashib ketdik. Ajrashgansiz hozirda. Turmush o'rtog'im bor, uning 4 ta bolalari bor. Sizdan keyin turmush qurdilar, shunaqa qurdim. Lekin ularga ham men hech yomonlik tilamaganman. Tilamagansiz. Men tilamayman. Menki baxtli bo'lsin. U farzandli bo'ldilar-da ular. Farzandli bo'ldilar. Qaynona qaynatam rahmatli, mana o'lib ketishdi, ular ham duo qilib o'lib ketishdi. Lekin ularni hech qachon dillarini ortmaganman. Hech ham shu qizim deb shu 10 yil olib o'tirishdi. Oxiri o'zimiz endi mayli shu ularni uni chaqali bo'ldilar. Qanaqa kelishuv bo'ldi o'sha oxirida? Urush bilan bo'lganmi yoki aql bilan? Yo'q, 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 yo'q. Biz mahalladan odam olib borganmiz-da, mana onam ham hali tiriklar. Onam olib borganda mahalladan ikkita mahalla komissiyasini olib borib, narsalarni ortib olib kelamiz desalar, qaynanam rahmatli hammasini onasi qilgan deb olib chiqib berishyapti-da, bankalar olib chiqib beryaptilar, o'zi bekitgan deb. Mahalla komissiyasi aytadiki, men bunaqa oilani hech ko'rmaganman deydi. Bunaqa ajrashish ko'rmaganman deydi. Hech biz urushsiz, boshqasiz. Turmush o'rtog'ingizni sevarmidi, yaxshi ko'rarmidi? Yaxshi ko'rardim. Haligacha yaxshi ko'raman. Haligacha yaxshi ko'rasizmi? Ko'cha ko'yda yurganingizda u joy bu joylarda ko'rib qoldingizmi hech? Yo'q. Uchratmadingizmi shuncha yildan beri? Rashk bo'lmadimi? Qizg'anish, odam ichidan yonishi mumkin, azoblanishi mumkin. Qiynaldingizmi? Rashk. O'sha o'ylanaman deganlarda rashk qilganman o'sha. O'shanda yomon. Janjal qilmadingizmi? Yo'q. Uydan chiqib ketishim endi o'zimda sabab bo'lgani uchun indamaganman. Kurashgan, xo'jayinim kurashgan. Qaytib kelganman. Bir yil uyimda turganimdan keyin olib ketib qolgan. Ya'ni yashayman, mal befarzand bo'lsam ham yashayman deb olib ketib qolgan. Lekin mutaxassislarga borib shifokor ko'rigidan o'tdi. Qaynanam Moskvagacha olib borib kelganlar. Ko'rsatgan. Dildora opa, mana shunaqa holatda ko'pchilik farzand boqib oladi, yaqinlarinimi, singillarinimi, farzandlarini o'zi uchun baribir farzand qilib tarbiyalaydi. Shunaqa fikr bo'lmadimi hech ham sizda? Fikr bo'ldi. Mani Umida degan qizim bor. U akamni qizlari. Lekin meni yaxshi ko'radi. Boqasizmi o'zingiz u qizni? Turmushga chiqqan, ikkita bolasi bor. Ha, o'zingiz boqib olgansiz-da u qizni? Ha, ikkita bolasi bor. Akangiz bergan bo'lak qiz sizga shu. Akam saniki deganlar-da, lekin meni ham oladi-da, kelinimni ham oladi-da. Mayli, keling endi Dildora opa, o'zingizni qizlik uyingiz, oilangiz haqida gapirib bering. Hozir kim bilan yashaysiz? Aynidanmi? Otam bilan yashayman. Otangiz bilan yashaysiz-a?
Ko'p siqilasizmi mana shu o'tgan umringizni eslab, hayotingizni eslab? Har kuni siqilaman. Har kuni siqilaman. Har kuni o'ylayman o'sha singlarimni xursand qilish uchun menga nimalar qilishmaydi-de. Voy dildor bu yoqqa boramiz, ha, deyman de. Ne g'amgin o'tiraversam, mana kulib o'tirgan deydi. Ha, yaxshiman deyman. Dildor aka, mana shu ayol brilliant ko'rsatuvini ko'p sonlarini tomosha qilganman dedingiz. Shu loyihada mabodo men chiqib qolsam, bir qanaqa qilib bos kelgan bo'lardim deb endi o'zingizni tasavvur qilib ko'rganmidingiz? Tasavvur qilardimdi, ketam. Ey, bizga kelishmasa ham kerak derdim. O'zim ichimda deb. Shunaqa der ekan. Kelish kelmasa kerak endi. Mayli derdim, lekin rosa chiroyli qilishyapti, baraka topsin shular. Yig'lab yubor. Masalan, bir yil umri uzayadi-da, bir yilga umr uzayadi. Shunaqa deb o'ylaysizmi? Shunaqa deb o'ylayman. Ana, bo'lmasam sizni mana bugun bir yilga umringiz uzaydi-da. Shunaqa, o'zim shu hali o'zim bilmayman, shokka tushib qoldim-da boya borsiz. Bunaqa ani kishetdiki, hozir siz nima ish qilib qo'ydingiz? Televideniyaga bitta ish qilib qo'ydim. Yo'q, shunaqa qilmadim do'man. O'zi hazil kesakan. Zimichka chaynamasmi dedi. Yo'q, chaynamayapman, kampir chiqibman dedim. Shunaqa desam, bilib-bilib savol bering, bir ish qilib qo'yibsiz debdi. Tekshiruv keldi deb o'yladingiz-a? Tekshiruv keldi deb. Koshki bir tekshiruvchilarga o'xshasam. Keyin shunaqa deyishdi-da hali. Keyin mundoq qasam, kamera kirib qoldi. Voy, nima ish qilib qo'ydim? Mundoq qasam sizsiz. Voy. Voy dedilar. Ajoyib ekansiz-a. Shunaqa qanaqa bo'lib qoldi. Keling, endi unumini qo'ying. Sizga qanaqa libos tikib bersak xursand bo'lgan bo'lardingiz. Orzuingizdagi bir chiroyli libos bo'lsa ayting. Menga asnoviy masalan, olov rang yoqadi-da. Olov rang? Nima deydi? Qizil qimmasmi? A, qizil rang yoqadi-da. O'zim olib qizil rangni o'zim yaxshi ko'raman. Uzunliklar yaxshimi, oldochiqlar yaxshimi? Bo'ldi, bo'lmasam sizni o'lchamingizni olamiz. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Biz har doimgidek ayol brilliant ko'rsatuvi va Shahzoda Ateliye modalar uyidan keldik. Bir muammo bo'layotgan joyi, mening qahramonimga faqat qizil rangdagi mato kerak. Bormi sizda shunaqa mato? Bor, bor, qizil rangli. Yorqin qizil bo'lsin. Hozirgi kunga, salqin kunlarga moslashgan, yangi turkiy barq topib kelganmiz. Zamshli, endi ham enli. Sifati mana ham sifatda. Hozir qizil rangini ham olib beraman. O'zi bitta rangini ko'rsangiz, ham issiqqina. Issiqqina ham. Xuddi delfinning terisiga o'xshar ekan-a? Zamsh ishlatilgan. Zo'r. Shuni qizil rangi bor-a? Qizil, yorqin qizil rangi bor buni. Qani ko'rsatingchi bo'lmasam qiziqib qoldim. Mana bu yerda ham mana qizil matolar bor ekan, chunki bizning qahramonimiz bir umr qizil rangdagi libosni kiyishni orzu qilgan ekanlar. Ayniqsa tomoshabinlar uchun biz faqat qizil rangdagi matoni hozir xarid qilamiz. Vau, juda chiroyli-a. Men o'ylashimcha bu matoni kiygan har bir ayol juda ham chiroyli bo'lib ketsa kerak deb o'ylayman. Hamma ayollarga yarashadigan chiroyli yo'q. Ayniqsa kayfiyatni ko'taradi va hayotga qaytaradi insonni. Ammo tushkunlikka tushib qolgan ayollar ham bunaqa yorqin rangdagi matoni kiysa, quvnab ketsa kerak. Lekin hamma ham kiya olmaydi qizil rangni. Bilasizmi? Bo'lmasa mana shu matoni tanladim men. Xo'p. Shundan 3 metr kesib bersangiz, yanachi qizil mato ham kerak, gipyurdan faqat, chunki bir-biriga uzviy bog'lamoqchiman. Eskizimda shunaqa chizganman. Qizil tushadigan ranglari. Ha, Dubaydan keltirilgan matolaringiz bor edi-yu, qizil rangdagi. Bor, bor, qizil rangli. Qaysi edi? Mana. Bittasi. Ha. Shuni ko'ringchi. Qani qo'yib ko'ramiz, juda ham qiziq. Vau. Juda chiroyli. Ana bo'lmasa. Bo'ldi bo'lmasa, mana shundan olaman. Bittada yoqdi shu. Bo'ldi. Kesavering. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Salomimiz aka, yaxshi kelasizmi? Rahmat.
Mənim ismim Şəxla, siz isminiz nə? Dildara. Dildara apa, mən xursandam siz bizim salonda görgənimizə. Sağ olun sizə. Sizi mənə bu gün özgərtirish üçün obrazınızı şan tapşırışdı. Xuda xolası. Dastan çıxana degan ümiddəm. Rahmat. Gəlin iç çayımğa, mərhəmət. Mana obrazımız tamam bo'ldi. Dildora opa yoqdimi? Yoqdi, juda ham yoqdi. Rahmat sizga. Men bunaqa o'zgaraman deb hech ham o'ylamadim. Nasıl o'zgarib, o'zingizga ham yoqdi. Menimcha anaqa makiyajlaringiz ham o'zingizga tushdi. Pardozingiz, sochingiz juda ham yarashdi deb o'ylayman. Yaxshi, zo'r. Bunaqa o'zgarlamadim, hech ham o'ylamadim. O'zlariga e'tibor bermaganlari uchun, keyin bu ishlar jarayonida ko'p qaramaganlari uchun ozgina e'tibor berdik. O'zlari juda ham yaxshi inson ekanlar. Ish jarayoni shunaqa tez ishladim bular bilan. Bunaqa qiynalmadim. Endi ozgina e'tibor berilsa juda ham chiroyli bo'lib ketar ekanlar. Juda ham ochilib ketdilar. Keyin birinchi shu ishni tamomlaganimizda ko'rganimda ko'zlarida qanaqadir sevinch yoshlarini ko'rdim. Yig'lavar edi dedilar, keyin o'zlarini ushadilar menimcha. Ko'nimdagidan ham ortiqroq bo'ldi. Xursandman men. Hech bunaqa o'zgarlamadi, hech ham o'ylamadim. Rostdan gapirib olaman, hech ham. Manikyur. O'shanda o'tdim. Voy, tovba, ichlarimdan g'alati bo'lib ketyapman-da. Men ham shu yerga keldim rostdan deb. Men rahmat sizlarga, tanjoningizlar sog' bo'lsin. Men xursandman, juda ham xursandman. Necha yoshga yashab? Menimcha 20 yoshga yasharkandirman. Men kelayotganimda hamma narsani o'ylab kelayotdim. Butga kirganimdan keyin mana ko'ninglarni ko'rib, mana bu makiyaj qildirayotganlarni ko'rib, salonga kelayotganlarni ko'rib, qanaqadir hamma narsa unutilib ketdi. Boshqa dunyoga tushib qoldim. Men qanaqadir bir yengilmandi, hech narsa. Xayolimda hamma narsa uchib, ishxonamda ham, ishxonam ham o'chib ketdi-da. Uxlab turgan, uxlab qolgan anaqalarimni uyg'otganingizga rahmat sizlarga. Uyda yig'lavorsam kerak. Makiyajim oqib ketmasin. Shunda boya shunda ochdimda ko'zimga yosh keluvdi. Ko'zingiz qizarib ketdi dedilar. Haqiqatan shuna ichimdan keldi, lekin qaytardim. Dildora opa, yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Buncha go'zal bo'lib ketdingiz. Sizlarni qo'llab-quvvatlaysiz. Rahmat sizlarga. Juda go'zal bo'lib ketibsiz. Fikringiz qanaqa bugungi ko'rinishingiz haqida? Fikrim a'lo. A'lomi? A'lo. 100% a'lo. Charchamadingizmi? Yo'q. Umuman charchoq hisqotganim yo'q. Rostdan. Umuman sezmayapsiz charchoqni? Ertalabdan beri biz bilan mana ijodiy jamoamiz bilan siyomkadasiz, lekin charchamadingiz. Yo'q, charchamadim. Bu nima uchun? Nimadan darajada bo'lasiz? Bu 20 yilga yasharganim uchun. 20 yillik yosharish evaziga. Yosharish egasiga. Bugun juda ham go'zalsiz, ko'z tegmasin. Uni ustiga o'ylaymanki, sizni tanishlaringiz, qadrdonlaringiz, qarindoshlar hammasi "O, Dildora xonmi? O'zimiz Dildoramiz?" deb hayron bo'lsa kerak. Hayron bo'lsa kerak, ayniqsa tanishlarim. Ayni damda ko'nglingizda nimalar o'tayapti? Ko'nglimda hali ham o'zimda emasman-da shunga hayajonlanib. Rostdan. Rostdan. Eng baxtli ayol deb o'zimni his qilyapman. Ana bo'lmasa. Shunaqa go'zal bo'lib ketganimga o'zim ham ishonmadim. Ishonmayapsizmi? Yo'q.
o'zi boshqaring mo'ljal qilgan bo'lsam ham siz uchun maxsus qizil mato oldik, chunki go'zaljon matolar dunyosi siz uchun mana shu matoni sovg'a qildi va Shahzoda Atelier modalar uyi mana shu libosni sizga sovg'a qiladi. Ayol brilliant ko'rsatib bo'lgan milliy telekanal tomonidan mana shu ajoyib sovg'alar siz uchun, o'ylaymizki, hammasi sizni yodingizda qoladi va bir umrlik esdalik bo'lib qoladi. Mana bu guldasta homiylarimiz tomonidan Rich Garden tomonidan sovg'a. Va uni ustiga yana bir ajoyib sovg'amiz bor. Choco Chic shirinlik do'koni sizga mana shu sovg'ani hadya qildi. Doim mana shunaqa atrofingizda yaxshi insonlar bo'lsin va bir umr sovg'alarga va chiroyli. Men ham hozir badanim jimirlashib ketyapti. Birinchi marta gul olishim. Yo'q, rostdan. Bugun juda ham rostdan so'zini ishlatdim, chunki haqiqatdan ham hayronman. Rostdan. Nimaga boshqa hech kim gul bermaganmi? Yo'q, gul. Yo'q. Yo'q, eslab ko'ring, menimcha olgansiz. Eslagandim, oldim bo'lgandir-ku, lekin shu yoshimda birinchi marta gul oldingiz. Oldim. Endi bundan buyon faqat gul oling. Rostdan. Bu ko'rsatuvimizdan keyin sizni gullaringiz chiroyliligini qarang buni. Ana. Haqiqatdan ham. Juda chiroyli. Chiroyli bo'lib turibman. To'g'risi, bugun juda ham go'zalsiz. Bu sovg'alarimiz hali hammasi emas, sizga yana bir ajoyib sovg'amiz bor. Marhamat, sizni yaqinlaringiz tashrif buyurishdi. Rahmat sizlarga, rahmat. Kim deb o'ylaysiz? Yaqinlaringiz juda ham ko'p bo'lsa kerak. Tanidingizmi? Tanidingizmi? Sizga emas, sizga aytishimiz kerak. Tanidingizmi xola? Assalomu alaykum. Keling marhamat. Keling, keling. Keling. Keling marhamat. Sizga guldasta sizga ona. Bizim o'rgilik o'zgarib ketganingni qara. Qarentaning sog' bo'lsin. Ana, siz uchun maxsus guldastalar ham olishibdi mana. Bunday ochilib yuring, shunaqa hamisha har doim. Rahmat. Xolajon, nimaga yig'layapsiz? Xursand bo'ldingizmi? Nimaga oldin bunaqa chiroyli ko'rmaganmidingiz? Yo'q, hech ham ko'rmaganman. Yo'q? Yo'q. Salonlarga bormaganmi? Hech ham bormaganman. Ana, o'zi shunday yuradi. Xolajon, endi tanishtiring. Ikkita yoningizdagi go'zal ayollar kimlar endi bular? Bular kelinim bo'ladi. Kelaningiz. Ha. Bularcha? Men qizlarim. Bundan keyin. Siz singilmisiz? Opalarimisiz nima? Bizga o'xshab, qarib yuringlar hammanglar. Umringlar uzoq sizlar bilan bo'lib. Bolamni shunchalik qipsizlar. Meni savol tug'ildi. Mana shu ayollardan qaysi birlari bizga tinimsiz qo'ng'iroq qildilar? Men edim. Siz yozdingizmi xat? Nima uchun? Hayotida bir marta ko'yni ko'tarilib, shu xursand bo'lsin, bo'lish niyatda bo'lsin degan niyatda. Ana bo'lmasa. Postoyanno mehnatda hech qachon bunday ro'shnolik ko'rolmadi ham, to'g'risi. Men hayotda ko'p qiynalgan, o'shaning uchun xursandchiligini ko'raylik degan maqsadda. Keyin siz nimaga yig'layapsiz, qani aytingchi? Sevinch yoshlari albatta. Rahmat hammanglarga. Kelinoylar ham yig'lashar ekanda. Biz aql bo'lsa opa singil deymiz. Shular ko'ynidan yiqin. Baraka topinglar, taninglar sog' bo'lsin. Yoqdimi bugungi? Bugungi ko'rinishlardan qaysi biri sizga ko'proq yoqdi? Hammadan ham liboslari. Liboslari. Soch makiyajda kam ko'st bo'lmadimi? Yo'q, yo'q. Umuman kam ko'st yo'q. Yoqdi. Rahmat. Nilora opa, sizni jon deb hozir ishxonangizga, ya'ni Milliy taomlar oshxonasiga olib borar edik-ku, sal kechib qoldik. Chunki kech bo'lib qoldi. Endi loyihamizni mana shunaqa ko'tarin kayfiyatda va xursandchilikda yakunlaymiz. Jamiyatda mana shunaqa brilliant ayollar soni ko'p bo'lsin deya hamma ayollarga baxt tilab qolamiz.
ayol kishi ozgina e'tibordan qanchalik sevinadi. Atrofingizdagi ayollarga mehr bering va hech qachon ularni ko'zlaridan yosh oqizmang, chunki ayol kishi baxtli bo'lishga loyiq. Atrofingizdagi insonlarga hamisha mehr berishda davom eting. Bu ayol brilliant ko'rsatuv azizlar, kelgusi loyihalarimizda yana brilliant qahramonlarni birgalikda izlagunga qadar salomat bo'ling deb qolamiz.